Makingda. Labbay, oyijon. Bu nima kelin? Haligi, oyijon. Yo'qligimdan unumli foydalanib, bir hafta o'g'lim bilan kayf qilib yashabsiz-da. Yo'q, unchalik kayf qilmadik, oyi. Nimaga hamma joy chang? Oyijon, buni hammasiga o'g'lingiz aybdor. Man birinchon. O'g'lingiz siz yo'qligingizda 3 kun o'rtoqlari bilan kontra o'ynashga ketdi. Ha, детский. Sen hali ham kontra o'ynayapsanmi? Endi bir xato qilib qo'ydim, oyijon. Ha, kelin, idish tovoqlar yuvilmagan. Sulaymon o'lib devlar qutulibdi-da. Oyijon, yuvmoqchi edim. Shunaqa niyatim bor edi. Yegansiz, otgansiz, yegansiz, otgansiz. Nimaga yuvmadingiz? Bungachi o'g'lingiz aybdor. San jinnimisan? Idishga mani nima aloqam bor? Kecha ko'rib qoldim, oyijon, o'g'lingiz o'rtoqlari bilan sigaret chekdi. Nima? O, san oilaviy sirlarni fosh qilyapsan lekin. 2 kundan keyin dadang keladi. Sen bilan gaplashadi. Qozonga ovqat qilgansiz, sasib yotibdi. Qaynona ketdi, ozodlik debsiz-da. Men ish qilmoqchi edim, lekin ko'rmaysizmi? Mana bu o'g'lingiz ichib kelibdilar kecha. Ye? Sen odam emas ekansan lekin. Sen vatan xoinisan. O'zi dadangni kutish hatto. Buyoqqa. O'zingiz bo'lsang, oyijon, uring, uring, yaxshilab uring, baqaniga uring. Nima? Ha, yo'q, ha, uravering, uravering. Ha, kelin, maza qildingizmi? Ha, yo'q, ey, oyijon, bekor urdingiz deyman-de. Xo'p, o'g'lim ichibdi, chakibdi. Kosa tovoqqa buni nima aloqasi bor? Boting meni. Man nima aloqam bor? Boyadan beri menga bosim o'tkazyapsizlar. Sen qisib tur. Menga qisib turibman. Bundan ortiq qisib bo'lmaydi. Xo'sh, kelin, yana biron bir sababingiz bormi? Ha, o'tirib gaplashaylik, oyijon. Siz o'tiradigan vaziyatda emassiz. Yo hozir, yo hech qachon. Bir haftadan keyin tug'ilgan kuningiz-ku, bu haqida o'g'lingiz bilan gaplashdim. Sen men bilan gaplashding. Qachon gaplashding? Gapiring, kelin. Men bir hafta bekor yurganim yo'q, butun shaharni aylanib siz uchun необычный sovg'a qidirdim. Oxiri bir qarorga keldim, oyijon. Alayskiga shundoq bordim-de, diamant tilla do'koniga kirdim. Ko'zimga shundoq ko'ringan eng chiroyli komplektni sizga oldim, oyijon. Oldim-de, shartta chiqib keldim. Boplabsiz, родной. Ye? Ye, уже родной mi? Ha? San dadangni o'g'lisan. Dodo deb tiling chiqqan-ku. Qani, kelinjon, yuring. Bir naborchalarni ko'raylik. Yuring, oyijon. Onasini emsin, xotinim sotqin ekan.